Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Yana efirdamiz. Mana blogerlik faoliyatimizga mana do'st Jizzax viloyati Do'stlik tumanidagi hujumchi opalar hujumchida rahbarlik qilib kelayotgan opalarimiz yana murojaat bilan kelishdi. Vaholanki mana bu yil mana shu Jizzax viloyati ma'muriy sud tomonidan Do'stlik tuman hokimini noqonuniy qaror chiqarib yuborganini bekor qilib hujumchilarni tiklash to'g'risida qaror nima qilingan. Lekin ularda tiklab berish, ularda faoliyatiga mana shu haligacha to'sqinlik qilib kelishlar bo'lib kelmoqda ekan. Vaholanki yaqinda mana xabarlaring bor mana shu masala bo'yicha 8-chi da deb yozyapti, hozir aniq esimda yo'q. Yaqinda mana shu oktyabrda, noyabrdamida videoda xabarlaring bor. Men chiqqan chiqish qilganimda meni mana shu yerda ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda hujum ishini masalalari bo'yicha o'sha yerda ovoz berish, kim hujum ishida qolishini xohlashini yoki kompaniyaga o'tish masalasi bo'yicha yig'ilish o'tkazamiz dedi, bizni kirgizmagan edi. Bizga hozir qizig'i, lekin o'sha qatnashilmagan va adolatsiz o'tgan tender qanday qilib u muvofiqlashtirilib qonunda qaror chiqarib beryapti yana hokim. Bu qonun chiqarishga usta bir hokimmi deymanda, qonuniymi, noqonuniymi, kallasi yetadimi, yetmaydimi, shu to'g'ri kelgan narsani qilib ketaveradimi deymanda. Aholini kelajagi uchun, faoliyati uchun bir jon kuydirish yo'qmi deyman. Mana hozir vaholanki mana 3-4 kundan beri bir ancha juda ko'pchilik, endi bilmayman to'g'risi, hozir biroz manzam bo'lganligi uchun borolmay turibman, ular mendan xafa bo'lishyapti. Butun o'sha G'ofurg'lon mahallasi dagi bir G'ofurg'lonmida? Chinobod, kechirasiz, Chinobod mahallasidan bir adolatsizlik, ya'ni 4 Shifokor ko'chasi 4-chi domda shu orqa tarafidan 3 metr hammi 4 metr ham qoldirmasdan baland uylar qurishga ruxsat berib yubordi. Kim sen deydigan odam yo'q bu hokimga. Mana hozir opajon. Endi mana shu masala bo'yicha biroz to'xtalib o'tamiz. Hozir endi qarang. Bu opalar yaqinda Vazirlar Mahkamasiga borib ariza yozib kelsa, yana tuhmat, yana balobattar, короче, biz tender o'tkazganmiz debdi. Qachon tender o'tkazdi? Tender o'tkazish uchun hujumchi rahbarlari qatnashish kerak. U yerda unaqa narsa bo'lmagan. Aksincha nima deb o'tkazgan? Assalomu alaykum opalar, uzr kechirasizlar. Opa, o'zingizni tanishtirib oling. Men Xamriy Muhabbatman, Shifokor Oxunboyev shirkat raisi bo'lib ishlayman. Shirkat raisisiz, sizchi? Men Binosoy shirkat raisiman, G'ofurg'on mahallasiga qarashli. Shunday, mana bular bilan mana bir yildan beri mana shu aynan shirkatlar bo'yicha chiqishlar qilyapmiz. Mana sudda yutib chiqdik. Bular faqat o'zini o'ylayotgan yo'q. Bizga mana hozir agar adolatsizlik deb hisoblaydigan bo'lsak, masalan, o'zlarini o'ylayotgan deb hisoblasak, ularga sud tomonidan 1 yillik oylik ish haqqi hamda yetkazilgan ma'naviy zarar, moddiy ma'naviy zararni undirib berdi. Olib chiqib ketsa ham bo'laveradi, lekin mana shunday qilmasdan aholini kelajakdagi faoliyatini yana ham rivojlantirish uchun sababi bular sherning aholisi. Sherda shu xalq bilan birga katta bo'lyapti. Shular bilan mana yoshingiz ulug', to'g'rimi ikkalangiz ham? Mana shu qo'lingizdan kelgancha mana 2017 yildan beri mana shu musulxonalarni tozaladilaring. Men o'zim guvohiman o'zi shu narsalarga. O'sha paytda buzabuzlar bo'lib qancha norozigarchiliklar bo'ldi. Mana ko'ryapsizlar. Yaqinroq olib keling. Mana shu holatlarda mana bu ko'ryapsizlar eski holatlari, mana buzilib, buzilishlar bo'lgan, rasvosi chiqib yotgan joylar. Mana podyezdlarda ahvolni qaranglar. Mana shunaqa holatda bo'lgan bir paytlar domlar. Ana endi hozirgi kundagi holatini ham ko'rsatib bering. Hozirgi kundagi holatlarini ham. Hozirda shirkat raisi bo'lib ishlab kelib, bizlar mana shu darajaga yetkizildik. Hozir mana burchatkalar qilingan, domlar atroflari kraskalangan. Mana hozir ko'rib borasizlar, mana ko'ryapsizlar. Ajoyib qilib qo'ygan. Lekin mana shuni
Men qildim deb da'voga chiqayotgan, uyalmasdan da'voga chiqayotgan hokimga sharmanda, uyat. Uyat senga. Men emas, Binosor shirkati tomonidan umuman bironta ish qilinmagan deb chiqqan. Mana shuni mana xalqni Binosor shirkatiga va sizda nima edi nomi? Shifokor. Yo, uni nimangiz? Shifokor Oqmoboyev shirkati. Ha, shu o'sha shirkatlarda bir iş qilmagan, mana shunaqa tuhmatlar bilan qilingan. Mana bu kishinikini qarang. Bu kishi juda ham ahvoli abgor bo'lgan mana rasmlari. Mana rasmlar juda bir rasvo ahvolda bo'lgan, chunki haqiqatan o'sha paytda Ulug'bek uzoq bo'lganmi o'sha paytda hokim? Ulug'bek uzoq davrida mana shu bajargan ishlarimiz. Mana olib kelinglar mana shu holatni olib kelinglar qo'lingizda ikkala rasmni ham. Mana bu rasmda qarang, e'tibor qiling, qanaqa dabdalashib ketgan edi. Chiqib ketgan. Mana endi bu darajaga keltirgancha, mana bu holga keltirgancha mana bu domlar olaqa. Mana hozir domlar chiroyli bir. Yo, bunaqasi, bunaqasi tursin. Chiroyli chiqqan va mana shu rasmlari bor. Hammasiga mana bir ish qilmagan deb. Bo'ldi. Endi mana shu narsalarda bir ish qilmagan deb tuhmat qilib uyalmasdan yosh yigitsan, mana bu. Bola qatari men shu. Ya sen sirab, to'g'rimi sizlar sen sirab. Haqorat qilib, mana shu. Ko'ramizsan dedi. Biz kechirasizki, tuman hokimimiz Darvesh Shavkat. Biz siz to'g'ri, sizni fuqaroyingiz emas, lekin sizni cho'ringiz emasmiz. To'g'ri. Mana shuning uchun mana Do'stlik tumani xalqi o'z haq huquqlarini talab qilishini va so'rashini bular haqli deb o'ylaymiz. Chunki mana hozirgi kunda domlar orasida yana qurilishlar ketdi. Bir shunaqangi dabdala qurilishlar ketyapti. A unda boshida buzib nima qilar? To'g'rimi savolim? Shunday. To'g'ri deyapmanmi? Hozir shunaqangi to'yxonalar qurilib ketyapti, magazinlar yo'q ichidan qurilyapti. Proyektda bormi, yo'qmi, smetada bormi, yo'qmi, ura-ur qurib ketyapti. Eng qizig'i auksionsiz bo'lib ketganlar hammasi. Nima emish, u eski egalarini ekanmish. U hokimning hokimiyatda ishlaydiganlar o'zlaricha qaror chiqarib, o'zlaricha smeta tuzib, yo'ldan qurilish boshlagandi. Mana hozir butun xalq norozi, to'g'rimi? Endi ko'tarilgan. Vazirlikka chiqyapti. Hozir mana respublikaga boramiz deyapti. Kerak bo'lsa yo'llarni yopamiz deb menga shikoyat bilan chiqyapti. Men to'g'risi mazam yo'q. U holat nima bo'layotganini to'g'risi bilmayman men. Shifokor 4-dagi xalqimiz shu yerda mana balinsa yaqin bo'lgani uchun mashinalar turadigan stenka qilamiz deb prokurorga viloyat hokimlariga xat bilan chiqqan. Ular mayli shunday qilsanglar bo'ladi degan. Shu yerda qancha bolalarni mashinalar urib ketdi. Mana oxali ko'chib ham ketdi, bolasining boshidan travma oldi. Lekin davolatishga puli yo'q edi, shu ko'chib ketdi uyini tashlab. Shunday. Ikkita o'g'lini mashina urib ketgandan keyin. Shunday. Kim javob beradi bunga? Mana bu nima deydi? Mas'uliyatsiz hokimning vazifasida bu mas'uliyatsizlikka kiradi. Bunaqa hokim bizga Do'stlik tumaniga kerak emas deb o'ylayman. İşten boşarsın talep kılaman şahsen bu benim iş. Siz arkadaşını bilmeyin benim şahsen fikrim bu. Çünkü bana ama ahbarat adamını yartışı hak bozar. Ne için karşılık kılar? O şekilde kurdular. Benim sudura bap çıktı. Doğru mu? Ha sayıyor da. Sayıyor kabulde. Bütün halkı yıksın. Şimdi. Hem benim içi de ama o halkı yani bana sizlerle bir de savu oldu. Ben sizler işlerim için yakışı düşünmeyim bana. Lekin az okup organ etmem. Mana shu sizlarni hujum ishini ishiga hokimiyat aralashgan haqqi bormi? Haqqi yo'q, haqqi yo'q birinchi. Haqqi yo'q, ha? Yo'q. O'sha yig'ilish o'tkazib, sen boshliq bo'lasan deish haqqi bormi? Yo'q, yo'q. O'sha keyin tenderda qildim deyapti-da, o'sha yerda hokim qatnashyapti. Kimni xohlasa kirgizyapti, kimni xohlasa kirgizmayapti. O'zi bir gala odam uyushtirilganligi men o'sha yerda guvohi bo'ldim. Sizlarni bilmayman, tushundilaringmi yo'qmi? Chunki o'sha yerda bir qancha ayollar ko'rinib turibdi, o'sha nima deydi, sapada shu uyushtirishga, balo uyushtirishga gurillab keldi-da, lekin asosiy xalqni hech kim chaqirmadi. Mana endi menga hozir telefon qilishyapti. Nega bizni ogohlantirmaydi dedi. Ketdi keyin. Hamma sizni kirgizmagandan keyin bir pastdagi, baribir to'layekan bizda 3 yildan keyin deb hammasi tashlab chiqdi. Ovoz bermadi, to'g'rimi? Ovoz bermadi. Ha, shunday. Keyin hosil olib qo'ydi. Oldidagilarni uchta nima? Lekin ana shu ana shunda meni xarakterim bilasizlar, boshidan ipidan ignasigacha syomka qilaman,
Hakikat tarafta apçıştık hemen de. Mayla, sizler yutkusunlar, tane olasılar. Hazır bir de yana bir aytadı, o şey sayıyordu, bana bloggerimize çıkarken sayıyordu, halkın ve içki işler sayıyordu. Bir de kanakada tender oturttu. Yine mende siyonka var, o şey halatı menliyem içki işler kadınları, grajdanski formada kilip uyuşturulgenlerse, bloggerden çıkartışadı. Numun için bloggerden çıkartışadı. Lekin o şey içki işler geyem, çara korunmadı. Biz şonç kağazı olgandık, Natarus'tan tasdiqlatib olib. Çünkü halkımız bana şunaqa tuhmat gapları ko'p bo'lganligi uchun, nohaq gapirgan ko'p bo'lgani uchun biz bu. Endi sizlarni haq huquqlaringizni himoya qilish uchun, himoya nima deydi? Boyaga sizlarni birgalikda borib notarisda ishonch qog'ozi olib, sizlarni nomlaringizdan gapirish vakolatiga egalik huquqini olib borgandim, lekin bo'lmadi. Mana ko'rdilaring, men o'sha yerda sudrab chiqarishdi, lekin ichki ishlarga qonuniy chora ko'rmadi u yerda, o'sha. Vaholanki, ichki ishlar bizning xalqning puliga yashaydigan odamlar. Xuddi shunday o'zi. Ular bizni ishga aralashishga haqqi yo'q. Bu yerda jamoat tartibini saqlab, tinchgina qarab turish kerak ular. Qachonki janjal bo'lsa, ungacha aralashishga haqqi yo'q. U hokim kirgizmaysan desa, eshikni yopib qo'yadigan qaroqchi ichki ishlar bu yerdagilar. Hammasi ichki ishlarning bari. Men butun xalqdan iltimos qilardim, soliq to'lamasligini va ana shunda oyligini olmasa bular keyin ko'zi ochilishini ye, men haqiqatan ham xalqni nomidan yashayekanman. Xalq menga pul bersa, oylik olaman ekan, bola chaqamni boqaman degan fikr bo'ladi. To'g'ri aytibmanmi? To'g'ri, to'g'ri. Bu yerda bekordan bekor blogerimizni chiqarib yormagan ekan, men ham bu yerda chiqarib yorgan, men isbotim bor, syomkalarim bor. Bu blogerimizga taqdim qilaman, ko'rsatib beradi jarayonni. Bu yerda men ham ichki ishlar xodimlari chiqarib yorgan majburlab, lekin bu yerda binosoz shirkat raisi ishtirok etdi debdi. Men so'zga chiqqan ekanmishman. Men birorta ishni bajara olmadim deb kechirasiz hokim bova. Men hamma ishni bajarganman. Viloyat prokurorimizga katta rahmat. Mana shu viloyat prokuroriga mana shu nohaqdan smetani noqonuniy chiqarib yuborgan uchun murojaat qilgandim. U kishi protest keltirdi. Protest keltirib, eng chiroyli ishlarda o'zi nazoratga olib, Azizjon yordamida men shirkatim juda chiroyli bo'lgan. Kechirib qo'y, berdi nega? Turg'unboy aka. Turg'unboy aka bar yordamida. To'g'ri, haq doim rahmat deyman ularga. Doim. Chunki mana haqiqatan ham gapingizga qo'shilaman. Disidna prokuratura jonbozlik ko'rsatyapti-da xalq uchun. Lekin bechoralarni ko'kartirmaydi. Shunday. Mana hozirgi prokurorni ham nafas oldirmayotgan men hokim deb bilaman. Shunday. Nafas oldirmay, bechoraga bir ish qildirmaydi ekan. Yoqavora tinchlashtiribdi. Hozir xatida chiqyapti-ku. Hech qanday ish qilmagan shirkatlarga. Men masalan shu shirkat raisi bo'lgan bo'lsam, mana ko'rib qo'ysam bo'ladi, har bir xonadondan bitta-bitta to'lovlar o'tgan ishlarini to'lov topshiriqnomalari, mana pullar tushimi, tushimi qilganman. Har oyda men 6 milliondan pul tushimi qilganman mana. Oyma-oyiga necha yil shirkat bo'lgan bo'lsam. Lekin oylik olmagansizlar. Lekin oylik olmaganman. Shunda ham xalqim aytadi, nima uchun siz shuncha yelib yugurasiz, lekin oylik olmaysiz, qanday ishlayapsiz deydi. Shunda ham men lekin xalqim uchun, elim uchun mayli xizmat qilay deb ishladim, lekin yoshimni inobatga olmay hokim meni shuytib haqoratlab, meni chiqarib yutuqlarga chiqargani uchun men noroziman. Bolam qatar ekan ana shu. Meni shunday bolangizdan ham kichkina. Bolangizdan ham chiqdi. Bu ota-onasi tarbiya bermaganligidan dalolat deb hisoblayman. Meni har shuyla yemoqxo'r deganiga ham chidadim, yemoqxo'ram degan chiqardi. Nimasiga yemoqxo'r ekansiz? Bu uyingizga pul olib borib beryaptimi ekan? Menga. Maqsadi kompaniya tuzish. Boshqaruv servis kompaniyasini tuzish. Bu yerda mana men qo'shimcha qilib o'taman. Balki men nohaqdirman. Mana uzoq yurtda bo'lsa ham, Kanada shahrida yashaydigan Ulug'bek Ashur mana shu reyderlar deyilgan, men tushunmadim shu reyder nima ekan, shuncha aqlim yetmadi. Mana endi bilsam, mana sizlarga o'xshagan hujumchilarni joyini tortib olib, xalqning haligi nimasidan yashaydigan kanalarga o'xshay ekanda bular. Shu xalqning nomidan qonini so'rib yeb yotsa ekanda bular. Maqsadi shu ekan, bir ishlamay, chunki sizlar ishlab bo'ldilaring, tozalab bo'ldilaring, joyda hammasini qilib bo'ldilaring, endi kechirasizlari orqalaringa bir tep haydab yuborib, o'zlari egalik qilmoqchi bo'lyapti. Men shu fikrga kelyapman. Xuddi shunday. Buni prezident bilarmikan?
Ben şu çıkan sizde yorgan bağırıp geldik. Prezidentken bağırıp geldik. Yatıp koysayım şu orada. Hap da yaslamam. 10 gün yaslamam bağır prezidentken. Yeni bana bir neyse. Ötken sefer bana bir geldikte bağırdık. Cüda kub çilik bağırıp şöyle yatıp alaydık. Şimdi. Bana hazır keçek ağır. Bana şu domdakiler etip. Şahsen şu hakimin üstünden. Kıgan işleri boyunca. Hukumat çıkardığın kararlarla. Hazır men. Bir nesane iltimas kılardım. Belki koşularsalar belki yok. Respublika prokuraturasından. Respublika prokuraturasından. Ve Özbekistan Respublikası Oliy Majlis Senatı'dan. Tekşiru otkızı bir işlerini talep kılardım. Talep kılardık. Ben şunun için çıkardım. Ve bir gelikte siz. Ve men ve tüman ahalisi bilen bir gelikte bir ma bir yürüp o şehirde hammasını tasvirge tüşürüp ve o şehirde dalolatnoma kılınıp bana şu narsa boyunca tegishli qonuniy chora ko'rsin deyman mana shu tuman hokimiga va o'sha yerdagi qolgan mutasaddi rahbarlarga. Sababi domlar mana o'zlaringiz ko'rlang bir necha bor chiqish qilganimdan keyin o'tira chopil sizlar ishdan bo'shatib tashagandan keyin. To'g'rimi? Odam bo'yidan baland bo'lib ketdi. Oxiri men video syomkaga chiqardim. Qo'rqqanidanmi, uyalganidanmi tozaladi keyin. Ayrim joylari. Ha, endi hozir ham dabdala chiqyapti. Mana 2 kunda bir chiqaraman. Musor bosib ketdi, it bosib ketdi, palon bo'ldi. Lekin mana sizlarni ishlatmay qo'ydi, yana xarob ahvolga kelyapti domlar. To'g'rimi? Muhabbat bu yana to'g'rimi gapi? Yani o'z qalbi avvalgi qayta yapti. Mana hozir domlar orasida talab qilardim mana shuni. Domlar orasidagi yo'laklar quyildi, betonlar. Hammasi sifatsiz. Hammasi sifatsiz. Qumi chiqib. Ha, qumi chiqib yotdi. To'g'ri aytibmanmi? Ham o'sha nimaga talabga javob beradimi, yo'qmi? Bu bo'yicha tekshirsin. To'g'rimi? Mana shu firmalar o'zi aslida tenderda qilindimi? Tender orqali yutib oldimi? Yoki u ham tanish bilish bo'lib ketdimi? Biz şirket reisi bo'lganimizda xalqni ortaga chiqarib, mana archalar ektirardik, daraxtlar ektirardik. Men hali 15-chi dom, 15-chi adomlarim bir-birimga musobaqa o'ynamoqchi edi. Domlar o'rtasida oldilarini. Hozir endi o't bostirish bo'yicha chempion bo'layapti. Endi musofara bo'lgan. Uzr, uzr. Nimadan chiqib ketyapman? Uzr so'rayman. Lekin mana haqiqatan ham oxirgi paytlarda tumanimiz yaxshi emas. Boshqaruvsiz kompaniyasi deb. Mana kechagi mana imini bizda haydab chiqarganda bir Xolmuratmi, Xolboymi degan yigitni qo'yda. Ismi nima shuni? Gazda ishlagan bo'ladi. Haydboy degan yigitni qo'ydi. Uni ham tender bo'ldi deyapti. Lekin vaholanki tender bo'lgan yo'q, turg'izib qo'yib, biz mana shu yigitni reis qilib tayinladik dedi. Yana tayinlab yubordi hokim. Unga ishonmadik lekin. Bizlar endi bizlarni hozir shu mana uni chiqish qilganimiz uchun vaqtinchalik qo'yib turgan bo'lishi mumkin. Ertaga bosti bo'lgandan keyin yana joyiga olib kelib qo'yishi mumkin. Xidirovani. U lekin u yoqdan viloyatdan o'chmaganda u. Ha, ana. Viloyatdan o'chmagan dedi. Mana ko'rib turganlaringizdek. Bunda esa uzr gaplaringizni bo'lyapman. Yana bitta narsani aytib o'tay. Bu yerda hozir televizorda ham e'lon qilyapti. Aktyorlarimiz, aktrisalarimiz chiroyli qilib 3 ta ana iş boyunca ko'rsatib beryapti. Birinchidan, bizlarda domlarimiz 2 etajdan iborat. Tom bizlarda lift yo'q. İkincisi, bizlarda podval yo'q. Uchinchisi, bizlarda davlat tomonidan har bir ta domimiz atapliya sistema bilan ta'minlanmagan. Lekin nimaga kerak? Bizlar uje shirkatlar tomimiz yopib bo'ldi, eshiklarimiz bor, remontda qilib bo'ldik. Ya'ni nimaga kompaniyaga majburiy tarzda birorta shirkatlar bilan mulkdorlar o'rtasida shartnomalarimiz bor. Lekin bular shartnoma tuzmay turib, kvadrat metr rozichiligi bilan shartnoma tuzish kerak. Bunaqa narsa yo'q aslida. Hozir mana uy-joy moy dom hozir bir kvadrat metrini 1300 dan qo'yib yuboribdi. 103 ming 3 xona. Bu nima kerak u? Qanday bo'ladi? Xalqqa jabr bo'lyapti. Xonadonning hisobidan qaror chiqarishga sizlarning haqlaringiz yo'q. Bizda lift yo'q. Bizlarda podvallar yo'q. Eng qizig'i kanalizatsiya yo'q. Kanalizatsiya yo'q, umuman ishlamaydi kanalizatsiya. Umuman ishlamaydi. O'sha kanalizatsiyaga pul ajratilganmi yo'qmi, hech kim ham bilmaydi. Kanalizatsiyasiga pul ajratildi. 41 milliard pul ajratildi, lekin yo'q, kelganini ko'rganmiz yo'q. Bizlarda o'sha vaqtda mana shu gaplarini mana shuning uchun bekorga aytmayapman. Tanzila Norboyeva ijtimoiy tarmoqda juda ham faol inson. Oliy Majlis Senat raisi. Bir
birinchi avqat. Ahvol, ha, shu mana ko'rib turibdi. Shunday yorilib yotibdi. Shunday yorilib yotgan joyda rasmga olganman. Ishlamadi, hech ish qilmagan degani uchun ko'rsatyapman mana. Mana, men hammasini mana orqalarini mana shu traktorman tozalatganman mana. Hammasini ko'rib qo'ysam. Endi yangi holatini ko'rsatdim. Hozir bu buzilgan holati. Buzilgan holat. Mana yangi holati. Mana bittasi yangi holati. Mana bunday. Endi bu yoqda ham bor mana. Mana yangi holati. Bu anoga keltirganman. Mana hozirgi holatga keltirilgan mana. Oy degani chiroyli remont bo'pti mana. Shunday qilib endi remontlab shunday anoga chiqarib berdi. Mana ahva derazalarigacha qurib berganman. Yani yaxshi hozir gapingiz bo'ldi. Biz mana shuncha gap qilgan bilan foydasi yo'q, lekin foydasi bor. Lekin bizda mana shu narsani respublikadan kelsin. Respublikadan majbur bo'lyapmiz, chaqirtiramiz. Chunki mana men shu Do'stlik tuman xalqidan iltimos qilardim. Hammalaringiz birlashib shu shirkatga bitta ariza yozib beringlar va o'sha biz sizlar bergan arizani Oliy Senat raisiga, respublika prokuroriga va prezidentga kiritishga biz harakat qilamiz. Bu masala bo'yicha Do'stlik tumanida taftish o'tkazib berishini iltimos qilib va talab qilardik. Chunki xalqni mana unaqa qilib talab, o'zi nima deydi, kanalizatsiyasi yo'q, lift yo'q bo'lsa, lift kerak emas-ku. Podval yo'q bo'lsa, musulxonalar rasvos chiqib yotgan bo'lsa, ular uchun nima uchun pul oladi endi ular? Yo'q narsa uchun pul olish kimga kerak? O'zi toza, yo'q, men sanam uyini ichini aholini o'zi remont qilyapti. To'g'rimi? Ha. Mayli o'sha kompaniya qilib bersa ekan, men har kvadratiga olaman desa. Yo'q, o'zi umuman kerak emas bizga kompaniya. Sizlarni tomga uje ajratib bo'lingan pul. Bo'ldi, endi nimaga kerak endi? Bizlarga endi ishlarga kerak emas. Faqat qarzni yopib, ha. Qarzni yopish kerak bankdagini va kelajakdagi faoliyati uchun mizrni summa yig'ilib o'sha yerda sizlar boyagi shu domlar orasidan ikki xonanimi bir xonanimi o'zlaringa bitta o'sha qabulxona o'sha yerda murojaatlar yechiladigan bitta majlislar xonasi va o'shandagina aholini muammolari masalan yuqorida mana siz Barno opa Muhabbat opa yaxshi gap aytib o'tdilaringiz o'tgan safar bizda domlarimiz orasida shirkatlarda yig'ilib majlislar zali bo'ladigan bo'lsa o'sha yerda mana shu ajrashib ketayotgan oilalarni o'rtaga olib ularga mana shu maslahatlar berib ularni yarashtirishlar o'tkazsak degan gaplarni aytdilaring to'g'rimi kimnidir nogironi bo'lsa ularga yordam berish choralarini ko'rishdi yo'q mana shunday kelajakda mana shunday qilish kerak deb o'ylaymanda bular nima qilyapti teskari bo'lyaptida hammasi teskari yop eshitmasin bilmasin mana o'tgan safar Ulug'bek Islomovich borib tekshirasan dedi lekin o'zi kelganda maqsadga muvofiq bo'lardi kelmadida kelganda lekin nima qilsa qilardi juda ko'p narsalar yopib ketdida bular bu arizada shirkat raislari birontasi ish qilmagan deb ko'rsatibdi biz bajarganmiz tomlar bo'lgan mana shu tuhmatlari uchun mana shu tuman hokimligiga qonuniy chora ko'rishlarini talab qilardik o'sha nima deydi ana kichkinagina bo'lib olib yoshi sizlarni sensirab haqorat qilganligi uchun biz tuman hokimligi noloyiq deymiz ishdan bo'shatishini va mana shu tumandagi juda ko'p men biladigan juda ko'p noqonuniy harakatlar bo'lyapti shular bo'yicha taftish o'tkazib va ichki ishlar xodimlariga ham o'sha paytda bizlarni haydab chiqqan shularga ham qonuniy chora ko'rsak efirimiz uzoqlashib ketdi 25 minut bo'lib ketdi buni yana biz davom ettiramiz va xalqdan talab qilardik iltimos qilardik mana shu arizalar yozib berilsin sizlar olingizlar o'sha arizalarni va respublika prokuraturasiga Tanzila Norboyevaga prezidentga bizlar mana shu holatlar bo'yicha kiritamiz boyagi siz nima deydi mahallangizdagi va qolganlarniki mana kanalizatsiya qilinishi kerak vaholanki lekin yo'q отопление системасы мына майлы қойшын ананы жерде котельныйларды бірінде газ бар бірінде газ жоқ дотлап жатады бечаралар shuncha narsa bo'lmasa ham kompaniyani tiqaveryaptida qarama bizlarga kerak o'sha kompaniya nimaga kerak shunda qoladi kompaniya nima kerak qaysi qilgan karomati uchun kompaniya kerak nima uchun biz kompaniyaga to'laymiz hamma ishni biz bajardik noqonuniy qurishlarni biz bo'ldik shu holatga keltirib bo'ldik endi nima uchun endi kompaniyaga
kompaniyanın bunu getirdi domları çok sık. Lifti bor, pat bor o'shanda ham motorlar rozi bo'lsagina. Yangi qurilayotgan uylarga qilaylasin. Hali yangi uylar qurilsa shular. Biz shirkatlar hamisha holida ishlayveramiz. Shunday. Sizlarga katta rahmat. Mana shu kelajakda umid qilib qolamiz prezidentimizdan va O'zbekiston Respublikasi prokuroridan va Oliy Senat. Bizning senatimiz, ya'ni xalqning nomidan hukm chiqaradigan senat raisi Tanzila Norboyevadan iltimos qilardik. Kelib, mana shu masala bo'yicha shaxsan o'zlari o'rganib bersinlar. Tanzila Norboyeva o'ta kuchli inson. Va mana shu masala bo'yicha qattiq chora ko'radi. Biz onalarning so'zlarimiz inobatga olsin. Biz ham yuzimiz yorug' bo'lsin elda ichida, xalq ichida. Shu tuhmatlarga qop shunday sarson sargardon bo'lib yuribmiz. Shunday, xafa bo'lmanglar, mayli. Xudoga solinglar, Xudo jazosini beradi ularga. Shunday.